Assalomu alaykum. Mana apparat olgani To'raqul aka Sho'rchidan, Surxondaryo oblastini Sho'rchi rayonidan kelganlar. Mana elektrovoice 19 000 plyusidan olyaptilar. Oshtirib, ichi kondyorlari sariq bo'lsin, mana yerda tunika bo'lsin, anaqa bo'lsin, reshotkalik deb mana shunaqa zakaziga oldirib, mana keyin nimani, Toshiba tranzistorlari hammasi qonuniy, o'sha nima qilinmagani yaxshi varianti. Qishda sovuqda ham, issiqda ham bir xil ishlaydi, xudo xohlasa. Transformatori ham kattasi. Aka. Aka ham yeding. Nima deysiz endi? Endi ishlatib ko'raylik, nasib qilsa rahmatini aytamiz albatta. Nomeringizni oldik. Shunday, iloyo buyursin, aka.